Okay. Hop, qara. IELTS writing task 1 bugungi darsimiz 4-si. Bugungi asosiy fokus, ya'ni e'tiborimiz overview for changing line graph and bar chart. Overview yozish. Bizada aytdim, ikkita, 4 ta qism bor dedim boshida. Demak, intro, over, keyin overview davomi, body 1 and 2. Asosiy qismimiz writingda overviewga tushadi. Nima uchun? Bizda tasavvur qilaylik, balimiz 100% deb o'ylaylik. 100% baholanadi deb o'ylaylik. 20% introduction uchun qo'yiladi. 40% overview, body va body 2 ga 40%, ya'ni 20 plus 20. Xo'p, nima uchun overview ga ko'proq e'tibor qaratilyapti? Sababi bizda overviewda eng asosiy muhim ma'lumotlarni umumiy qilib yozishimiz lozim. Overview nima degani? Masalan, qarasak bu raqam bittasi, mana bu nuqtalisi nima bo'lyapti? 15 dan pasayapti, bitta pasayib, ikkitasi ko'tarilyapti. Bizani overviewda maqsadimiz mana shu aytimiz kerak. Mana shu ikkita raqam nimani bilsa tushdi, ko'tarildi. Yoki bu bundan katta yoki kichkina. O'sha holatlarda ishlatamiz. Buni ham overview yozishni o'ziga xos yo'llari bor. Muhimi, eng muhim narsa overview qolib ketmasin, overviewga asosiy e'tibor berish lozim. Demak, overview yozishdan oldin albatta nima yozish kerak? Introduction yozish kerak. Yangi introduction dars bo'lsin deb eskisini olmadim. Albatta yangi introdan boshlaymiz. Demak, the graph below gives information about. Gives information about albatta gives data about deb tarjima qilmaymiz. Shunchaki bu information about shows bilan teng. Ko'rsatadi bilan teng. Xo'p, data nima ko'rsatadi? The number of jobs in 4 sectors of the economy. Economy degan so'z bor, bu iqtisod. Economy. Iqtisoddagi iqtisodning 4 ta sector degan 4 qismi. Sector bu qism. 4 qismidagi nimalar soni? Jobs. Ishlarning soni. Sectors, bu parts bilan teng. Qayerda? In the USA, US qayerda? AQSh, Amerikada between 1960-2020. Xo'p, pastga tushib olamiz. Demak, chap tomonda bizda raqamlar bor ekan. 0 dan 15 gacha. Bunga qarasak, jobs in millions. Milliondagi joblar. Demak, bu 10 emas, 10 million. 15 emas, 15 millionta ish degani. Xo'p, pastga qaraymiz, yillar bor. Okay. Demak, mana bular nimani biladi ekan? Birinchisi manufacturing. Manufacture degan so'z bor, bu ishlab chiqarish. Bularga kimlar kiradi? Zavodlarda ishlaydi-ku. Zavodlardagi ish. Zavodlardagi ishlar. Manufacturing zavoddagi ishlar. Ikkinchisi agriculture, qishloq xo'jaligi. Retail degan so'z bor. Bu savdo-sotiq. Savdo-sotiq, do'konchilar yoki o'shanaqa. Savdo-sotiq faqat narsa sotmaydi. Masalan, даже bo'r sotadimi, doska sotadimi, ya'ni sotsa biror narsa bo'ldi. Bu savdo-sotiq bo'ladi va oxirgisi healthcare. Health sog'liq, healthcare, ya'ni shifokorlar, vrachlar, masalan, sog'liqqa atrofida, masalan, sog'liqni saqlash ishlari bor. Даже emergency bor-ku, ya'ni tez yordamlar ham healthcare ichiga kiradi. Ya'ni healthcare bu sog'liqni saqlash. Sog'liqni saqlashga kiradi. Demak, tushunib olamiz. 1960-yilda, mana bu nima edi? Dumaloqli manufacturing ishiga nechta ish bor ekan? 1960-yilda zavodda ishlaydigan odamlar 15 millionta bor ekan. Ular yoki retail, uchburchak. 2000-yilda retail savdo-sotiq qilayotgan odamlar nechta ekan? 2000-yilda savdo-sotiq qilayotgan odamlar mana necha? 15 millionta. Va qaysi biri yaqin? Mana bu to'rtburchak. Mana bu healthcare, ya'ni sog'liqni saqlashda 1980-yilda nechta ish bor ekan? 5 millionta ish bor ekan. Tushunib oldik. Endi qilgan ishimiz qara introduction yozish. Buni shuncha katta bo'lsa ham boshladik. The graph o'rniga the line yoki chart. The line chart ko'rsatadi, shows the number of o'rniga the figure for jobs in 4 qism deyishimiz mumkin, 4 ta turli xil qism deyishimiz mumkin. For different
sectors parts birga bir sinonim emas, lekin mass sectors qolaversin. Xohlasak, agar yaxshiroq chiqadi desak, men 4 turli qism dedik-ku, qavs ichida yozib ketsa ham bo'ladi. Qanday qism? Masalan, to'rtta davlatda shular bo'lsa desa, to'rtta davlat desda qavs ichida yozib ketishingiz mumkin. Aytamiz bu yerda manufacturing, agriculture va healthcare yozamiz. Yozib olyapti darsni vaqtim. Healthcare of the economy in the between Xo'p, yangi level qachonki bizada 10 yildan qaranglar, 10 yildan ko'p berildi degan. Nechta yil bor orasida? 40 ta yil bor. O'sha holatlarda biza aytishim mumkin 40 yillar bo'ylab 1960-yildan boshlanib degan so'z kerak bizga. O'sha 40 yillar bo'ylab qanaqa ishlatiladi? Over the qaranglar 40 years desak dekada degan so'z eshitganmisizlar? Decade. Ya'ni bu decade, ya'ni decade 10 years, 10 yilga teng. Shuni biza for decades deb ketamiz. Over the 4 decade. 4 asrlar mobaynida, 10 yillik mobaynida bitta virgul bilan starting from nechinchi yildan boshlangan? 1960. That's all. Yana bittasi. Biza how bilan change strukturasini o'rgatuvdim. Qanday bo'lardi u? Ya'ni show'dan keyin how qanday qilib yil 5dan yilda change it o'zgargan yillar mobaynida qora qilib qo'y. Ana shuni qo'ysak yanada yaxshi bo'ladi. Bu hozir top way traduction bo'ldi. Kittilik va tortadi. Demak, figure 4 ga o'zgartirdik, turli xil dedik. Yillarni aytdik, bo'ldi. Nima qolib ketyapti yana? Yo nima edi aytib oling? O'lchanadi. Measure in millions. Millionlarda o'lchanadi deb ketsak yanada yaxshi bo'ladi. Ketdik, qarang. Buni o'rgandik. Overview. Undan keyin birdan biza overview yozishimiz lozim. Qarang, overview nima bo'ladi? Overviewda biza ikkita gap yozishimiz lozim va juda ham muhim bo'lishi kerak. Line graphda nima bo'ladi? Sonlar o'sdimi, tushdimi yoki joyida qoldimi? O'sha narsani aytib o'tishimiz lozim. O'sha holatlarda birinchi boshlab olamiz. Bu deb yozay. Overview deb boshlab olamiz. Shunchaki overview, ya'ni overview deb ketamiz. Ya'ni overview yozayotganini bildirish uchun. Aytamiz, xo'p, tushunib olamiz yaxshilab. Birinchisi, qarang, manufacturing tushib ketmagan. Manufacturingdagi ishlar soni tushib ketgan deymiz. Demak, birinchisi writing yozayotgan mahalda, imtihon payti men buni shunday ko'rdingmi, oxirida mana bunaqa pastki chiziqcha bo'ladi, mana bunday tushdi degan so'zni qo'yamiz. Birinchisi tushibdi, manufacturingdagi joblar, ishchilar tushibdi 40 yil mobaynida. Ikkinchisi agriculture ishlaydiganlar, retail ishlaydiganlar, uchburchak, u ham ko'tarilgan. Healthcare da ishlaydiganlar, ya'ni sog'liq saqlash ishlaydiganlardagi ish tushib ketgan. Buni qanday yozamiz? Aytamiz. Retail da manufacturing ishlari tushib ketdi va manufacturing va healthcare dagi ishlar tushib ketdi. Lekin agriculture va retail dagi ishlarni soni oshdi. Qaraymiz. Manufacturing va healthcare dagi ishlar. Raqami the number of jobs in dagi ketdi. Endi manufacturing
birinchi tushgan manufacturing tushdi degan gap kerak. Endi bizga boyagi tushdini endi o'rgatish kerak. Qarang, tushdi yoki ko'tarildini hali juda ko'p qo'llaysiz, chunki sonlar oshadi, ko'tariladi. Osoni decrease tushmoq, increase ko'tarilmoq. Sonlarni eng basic'i. Buni biz hali o'rganamiz. Hozircha decrease va increase ishlatamiz. Ko'tarilmoq. Sonlarni ko'tarilmoq. Masalan, qo'lingni ber ko'taray deganda increase demaymiz. Shunchaki sonlarni ko'tarilishi. Ko'tarilmoq. Ko'tarilmoq yoki tushmoq. Tushilmoq. Xo'p. Miqdori tushdi deymiz. The number of jobs in manufacturing. Okay. Number of jobs in the USA in manufacturing. Manufacturingdagi jonlar tushdi. Sonlar tushdi, lekin nima edi? But figure for jobs in the USA in retail bilan agriculture. In agriculture. Okay, bir daqiqa. Kayfiyat o'zgartirib oling. The number of agriculture. Where is it? Ekran o'chib qolibdi, yaxshi. Bir daqiqa. Sorry. Hop. Yillar around the world, throughout the world thing. Yillarni 1960-yildan 2000-yilga o'sib demaymiz, shunchaki davr mobaynida deb ketsak it's enough. Mobaynida biza over bor edi yoki throughout the span. Qaranglar. Bo'ylab throughout bor, the span degan so'z bor. Span bu davr. Qarang. Bizga davr period bor. Eshitgan bo'lsangiz, davr o'shani sinonim span. Qarang, qachon span, qachon throughout ishlatamiz. Qachonki biz over the period desak, over bilan ishlatsak, period, bu ham davr bo'ylab. Davr mobaynida, davr bo'ylab yoki mobaynida. Throughoutlik stroke ishlatmoqchi bo'lsak, bu span bilan beriladi. Ya'ni throughout the span. Butun davr throughout the span it's thing. Bu ham o'sha davr bo'ylab degan ma'nosi. Davr bo'ylab demak bittasi tushibdi, bittasi ko'taribdi. Masalan, buni ham yozsak bo'ladi. Mana bu yoqqa over the period deb ketsak ham bo'ladi. Masalan, over the mobaynida o'sdi, over the period, but the figure for jobs in USA in agriculture increased. Mana shu holatda biz bat ishlatdik-ku. Bu aslida 6,5liklar so'z, lekin o'zi ishlatmaslik lozim yuqori bal uchun. O'shanga zo'r sinonim bor, while deyishganmiz. While bor. Garchi degan. Shu holatda maslahatim while zo'r ketadi. Garchi bu degani, garchi bularniki, garchi agriculture va buni yozmabmiz-ku. Agriculture and retaildagi ishlar oshgan bo'lsa-da, bularniki
tushib ketdi. Manufacturing ikkinchi sababimiz and healthcare. And sorry, healthcare. Healthcare va nimalarniki tushib ketdi va bularniki oshib ketdi. Healthcare and agriculture and retail. Mana shu strukturani yodlab olsak ham bo'ladi. Ikkinchi gap qanday bo'ladi? Ikkinchi gap strukturasi yo'q. Xohlasak katta kichikka bo'lishimiz mumkin yoki qiziqarli ma'lumot bo'lishi mumkin. Qiziqarli ma'lumot qachon bo'ladi? Qachonki boshida bitta raqam pastda turadi, yilda oxiriga kelib oshib ketadi. O'sha mahalda aytishingiz mumkin, shularni miqdori juda katta o'sish kuzatildi degan so'z mumkin. Yoki boshida mana bu qarang, eng tepasida turgan, lekin pasayib qolgan. Bu ham qiziqarli ma'lumot. Bitta agar yozib olsak, bitta qiziqarli ma'lumot mana buni qarang, mana bu. Buni qaysi? To'rtburchakmi? Yo'q, uchburchakmi? Uchburchak, yo'q. Qaysi biri? Healthcare. Healthcaredagi ishlar boshida eng pastda turgan va yilda oxirida eng balandlardan biriga aylangan. Mana bu bilan bir xil bo'lib qolgan. Mana retaildagi ishlar bilan. O'sha holatlarda bundan tashqari qarang, bizda ikkinchi gapda yozishning ikki xil yo'li bor. Birinchi shunchaki moreover bor. Bundan tashqari. Ya'ni ma'lumot qarang, farqiga boramiz. Ma'lumot unchalik qiziq bo'lmasa. Shunchaki aytib ketasiz. Bundan tashqari bu kichik o'zgarish ko'rsatdi agar juda ham topolmasangiz. Yoki bu katta edi, bundan katta edi. Hali o'tamiz, katta kichik bo'lsa. Lekin ma'lumot qiziqarli bo'lsa yoki aytishga loyiq bo'lsa, it is bu also bu yanada worth mentioning. Worth degani arzimoq, mentioning degani aytishga. Tarjimasi yana aytishga arzigulikki. Buni aytish lozimki. Ko'ryapsizmi? Akademik. Bu ham albatta balki o'tashga yordam beradi. Buni aytish lozimki deymiz. Men bu holatga to'g'ri keladi. Qarang, qaysi ishlatam shunda bu muhim, to'g'rimi? Boshida demak, bu ikkinchi qismda qolib ketdi. Demak, bu holatda tursin. Buni keyin ishlatamiz, hali moreover ham keladi. It is also worth mentioning that. Yana aytish mumkinki, qarang. Nimalarni ishdagi manufacturing figure, demak, qaysi o'sgan? Healthcare figurasi, qarang. Aytishingiz mumkin, healthcaredagi ishlar soni juda ham katta o'zgarish ko'rsatdi deyishingiz mumkin yoki healthcare figurasi deb ketsak ham bo'ladi. Ya'ni figurasi deganda healthcare'ni qavsiga olamiz. Ya'ni healthcare mana figura-ku, mana chiziqda aytyapmiz. Ash chiziq ko'tarildi. Qanday bo'ladi? Qavs nima? Qo'shtirnochida healthcare figurasi o'sha figurasi ko'rsatdi. Show qo'ymaymiz yoki yana bittasi bor. Witness bor, demak. Witness. Show qo'ysak ham bo'ladi. Witness so'rsini. Show, bu yerda show o'tgan sonda bo'lishi lozim. Show yoki bu yerda witness ko'rsatdi. Katta o'sish, demak, yillar mobaynida. Katta o'sish, juda katta nima edi? Big, katta, juda katta bo'lsa the biggest change, o'zgarish, bu change. Yillar mobaynida buni over the period topdik. Over the period davomdan agar ikkita period bo'lib qoldi-ku, agar mana bu yoqqa study deb qo'ysangiz, o'rganilgan davr mobaynida o'sdi. Demak, birinchisi over the period study deb qo'ysangiz ham bo'ladi. O'rganilgan davr mobaynida eng katta o'zgarish kuzatdi. Change xohlasangiz, o'zgarish buni ichida o'sish ham kiradi yoki tushishda ham kiradi. Ya'ni eng katta o'zgarish mana shunda bo'ldi. Qarang, masalan, nima degani u? Bu qarang, nima uchun aytyapman? 15 dan taxminan 13 ga tushdi. 1 yoki 2 million o'zgargan. Bunisi 5 dan 15 ga 10 o'zgargan, lekin bu 2 dan 15 ga nechi? 10 necha o'zgargan? Bu 5 dan 3 ga 2 marta o'zgargan. Qaysi biri eng katta ekan? Mana shu, ya'ni eng katta o'zgarish shu figurada kuzatildi degan gap kerak bo'ldi.
Ba'zi holatda bo'ladi, katta kichik ham bo'ladi, uni paragrafda o'rganamiz. Endi tezroq tushuntiraman. Ketdik. Rubber duck exports from 2012-2014. Demak, duck o'zi o'rdak degani. Qanaqadir o'rdakni eksporti bo'lagan. Demak, qarasak, mana bu yashili EU. EU degani qarang, o'rdak. EU degani bu European Union. Yevropa ittifoqi haqida eshitgansiz? Eshitmagansiz. Shunaqa ittifoq bor Yevropada, bir 50 ta davlat bor. Yevropadagi hamma davlatlar bitta tashkilot qilgan. O'sha Yevropa ittifoqidan degan, Yevropa ittifoqi. USA bilasiz, USA, UK. Demak, eksport bu nima? Chetga chiqarish. Demak, u degani 2013-yilda Yevropa ittifoqi 30,000 per qarang, units per thousand. Thousand to ming. Bu 30 emas. 30,000. 30,000 ta iste'mol rubberdak chetga chiqargan ekan. U yil oxiriga borib oshibdimi yo'qmi yo tushibdimi natijasi? Oshgan. USA, sorry. Demak, USA-chi. Yo'q, qaysi biri qoldi? Sarig'i. UK nima? United Kingdom, Birlashgan Qirollik. Bu Angliya. Demak, Birlashgan Qirollik 20 million mingta sotgan va bu ham o'sgan. Lekin soni USA-chi 10 ming, boshida 10 mingta sotgan va tushib ketgan. Demak, nechta ko'tarib, nechta tushgan ekan? Bitta tushgan. Shuni yozib qo'ysang bo'ldi. Bundan hozir ham zo'r. Ikkinchi gap topdim. Ikkinchi gap topish bu juda ham zo'r narsa. Kuchli mahorat talab qiladi, mana o'rganib ketasiz. Boshladik. Buni qarang. Dasturxon berilmadi, o'zi beriladi, o'zimiz tuzib olamiz. Demak, bizda nima bu? The line chart. The line chart deymiz. Nima qilyapti bu? Shows nimani demak, miqdor ko'rsatyapti. The number of duck exports. Demak, yo'q. Qayerdan? From 3 ta turli xil davlatlardan. From 3 different qarang, davlat. Buni davlat demaymiz, chunki bu Yevropa ittifoqi bu davlat emas, bu tashkilot. From different places. Joylardan. Places. Endi boyni nima qilsak bo'ladi? Mana bu qavs ichida. EU, USA, United Kingdomda qachon? Between 2013 and 2017. Nima qolib ketyapti? Ikkinchi gap bo'ladi. Mana bu yoqqa how change. O'zgarganini ko'rsatyapti. Ikkinchi gap shunchaki units, units are measured in nimada? Per thousand. Minglarda o'lchan. Demak, 20 emas, 20 ming, 10 emas, 10 ming. Thousands. O'lchanadi. Okay, introduction is very quick. Ham qancha bo'pti? 24 minut. Sal ko'p. Demak, 1 soatlargacha boradi. Ketdik. Overview yozishdan oldin, demak, overview yozishdan nima qilamiz? Birinchi overview deb ketamiz. Yo, sorry, xato qilman. Overall deyish kerak edi. Ming bor o'tir. Overview bu nomi shunday. Agar overall deyish kerak edi. Overall, ming bor o'tir. Overall. Ya'ni overview yozayotgan bildiradi. Bizda ham qolib ishlasak, demak, bularni o'sdi, tushdi yillar mobaynida. Demak, nimalar miqdori o'sgan, nima tushgan? Mana bu green Yevropa ittifoqidan va bu sariq nima? UKdan olib keling, UKdan olingan rubberliklar miqdori tushgan yillar mobaynida. Lekin ko'tarilgan, lekin USAdan olingan eksporti miqdori tushgan.
Okay. Overall, the number of ishlatdik, the figure for rubber duck exports qayerdan from EU shuni to'g'rilazaylik European Union and sariq United Kingdom nima bo'ldi? O'sdi nima edi? Increased yillar mobaynida over the period yillar mobaynida o'sdi. Lekin o'rniga nima qo'yamiz? But o'rniga while qo'yamiz. Esdan chiqmasin. Lekin while the figure for ishlatdik, endi the number of nimalar? The number of rubber duck exports from USA or United States of America. Bunda yoshlar chaqiramiz, mayli boshqa so'zini deylik. United States of America decreased throughout mobile yillar mobaynida tushdi. O'sishga bo'ldik. Ikkinchi ma'lumot qarasak, hammasi bir xil o'zgarish. 30 dan 40, 20 dan 40, lekin bitta ma'lumot topdim men. Qarang, mana buni eksporti, qarang, mana bu USA ning eksporti har bitta yilda eng past bo'lgan. 2013-yildan tortib 2013-yilgacha eng pasti mana shu bo'lgan. Eng past sotuv. O'shani yozib ketamiz. Qanday bo'ladi? Birinchi bu muhimmi yoki muhim emasmi? Muhim shekilli. Muhim emasmi? Muhim bo'ladi. It is qanday bo'ladi? It is also worth mentioning that shunday muhimki, sal endi bu robot yozib bo'ldi, buni miqdori endi qarasak USA, o'zbekchasiga aytaman, Amerika barchalar mobaynida eng kam eksport qildi rubber ducklarni. Shuncha aytishingiz mumkin. The number of rubber ducks eng past deyishsiz mumkin, lekin sal odamiyroq qilib yaxshiroq yozadigan bo'lsak, USA eng kam eksport qildi ular mobaynida. Demak, USA exported the less income, the lowest miqdor number of rubber duck shart emas, export the lowest number of ducks bu yillar mobaynida biz over this period studied o'rganilgan davrda eng kam. That's all. Endi sal tezlashamiz. Bu yerda muhim narsa, maslahatim, bu narsa balki ko'tarmaydi. Mana bunaqa chiroyli qilib, mana bunaqa exported, ya'ni gapdan mazmun topishingiz lozim. Ya'ni gapdan mazmun topa olsangiz yaxshi ball olasiz. Buni o'rganamiz. Ikkinchisi paragraf shu. Line chart. Nima qilamiz? Katta kichikka bo'lamiz. Tushdi, ko'tarildi. Va ikkinchi ma'lumot xohlasak eng katta o'zgarish biror narsada bo'ldi yoki xohlasak ba'zi holatda mana eng tepasida bo'lsa, shuni the highest bo'ladi. Mana bu the highest bo'ladi balki. Barcha davrlarda highest bo'ladi, lekin har doim bunaqa bo'lmaydi, unda ham yechim bor. Ya'ni masalan, buni o'rgataman, masalan bitta davrda eng tepasi bo'lib qoldi. O'sha davrdan tashqari barcha davrlarda eng kichkinasi deb buni ham o'rgataman. Ketdik. Nima uchun bar grafda ham, bar chartda ham oldum? Chunki tuzilishi bir xil. Ya'ni unga ham o'z tushdi bor. Bunga faqat ko'rinishi boshqacha. Qarasak, yangi bet ochsang, mana bu yangi bet ekan. Qaraymiz. International graduates from UK universities in 2000 and 2015. International xalqaro graduates. Graduate o'zi bitirmoq. Bitiruvchilar. Graduate. Bu yerda xalqaro nima bo'ladi? Bitiruvchilarning miqdori qayerdan?
birlashgan dagi universitetda 2000dan 2000-yil. Xo'p, tushunyapsiz. Qarasak, nechta universitet bor ekan? London, Cardiff, Bristol, Bath, 6 ta. Percentage'da berilgan. Demak, 2000-yilda ta'kidlasak 5% o'quvchilar Londonda. 5% o'quvchilar xalqaro o'quvchi Londonda. Lekin 2015-yilga tagini qarasak, bu 20 ga ko'tarilgan. Demak, chiziq qanaqasiga tortiladi? Bunaqasiga tortiladi. Mana hozir iloji rasmisi bunaqasi. Demak, necha foiz o'sish bo'lgan? 5 dan 15, 20%. Cardiffda 10 dan 15. Bristolda, bunday o'sish qilaylik. O'sdi, hammasi o'sgan ekan. Lekin eng katta o'zgarish Londonda bo'ldi. Ba'zi shunaqa bo'ladi, ya'ni faqat o'sadi, faqat tushadi. Uni ham zo'r struktura. Undan oldin yozamiz, bu nima? Nima bu? The bar chart. The bar chart nima qiladi? Ko'rsatadi, nimani ko'rsatadi? Qarang, number emas, bu yerda percentage debdi, foiz. Percentage o'rniga the proportion of nima? International katta qiladi. Kichkina nazar, chunki gapni boshiga kelguncha katta qilgan buni. International qarang, bittada kelmadi-ku sinonim. O'sha sinonim qidiryapman. Bunga sinonim muhim emas. Men bittada kelmadi masalan. Graduates. Qayerdan? From shunchaki UK deb ketgan. From nechta UK university deymiz. From 6 so'zdan different UK universities yilda 2000-yilda 2015-yilda. Shuncha bu ham 2000dan 2015 demoqchi. Qaysi from yoki between? Oxirgi marta ishlatdik. Bu over the period ishlatdik bu holatda. Bunga nima ishlatdik? Line chartda between ishlatdik. Endi from ishlatadi. From dan 2000-yildan to 2015-yilgacha. Foiz bo'lgan mahal ikkinchi gap bo'lmaydi. Shunday gap oson. Buni ham o'shanaqa. Qarang, agar doimo ko'tarilsa, sal boshqacha yoziladi. Birinchi yozaman, keyin tushuntiraman. Overall deymiz. There was an upward trend. Nima deydi? Upward, up tepa, upward degani hammasi tepa trend holat. Kuzatilish, o'sish bo'ldi degani. Upward trend bo'ldi. Ustamasa qo'yiladi. Nimada o'sish bo'ldi? Bu ham qolib. Agar hammasi tushsa, bu upni nimasi teskarisi down, to'g'rimi? Downward bo'ladi. Uni ham kelamiz. Ya'ni birdan yoz bunaqa qilib qo'yay. Upward trend yoki o'sish yoki past tushish kuzatildi. Upward trend miqdorida, ya'ni UKdagi xalqaro o'quvchilar miqdorida o'sish kuzatildi. In the number of tepasida figure in the percentage of the foizda tushdi, percentage of barcha international students bilan graduates students emas, chunki students desak birinchi kurs ham, ikkinchi kurs ham kiradi, lekin graduates bitiruvchilar. Graduates nima xato bo'ldi? Graduates barcha universitet, barcha UK universitetlar. In all UK universities 2000-yildan 2012 demaymiz, nima deymiz? Yillar mobaynida yoki davrlar mobaynida. Over the period study. O'rganilgan davrda study qilingan. Masalan, nima uchun study ishlatyapmiz? Qaysi bir odam kelganda Londondagi o'quvchilarni sanab ko'rgan, Bristoldan sanab ko'rgan, o'rganilgan davrda nima qildi? Agar bittasi tushib, bittasi o'smasa, nima derdik? Aytardik, overall derdik. Demak, the number of the percentage of international graduates from London decreased. London, Cardiff, Bristol decreased, while Bath, Oxford and Cambridge students increased. O'shanda, lekin bu holatda hammasi o'sganligi uchun. Bundan tashqari qarang.
bu juda ham muhim ma'lumot emas. Endi qarang. Ya'ni buni eng katta change balkim muhimdir. Qanchalik muhim? Kelinglar shuni muhim emas deydi. Bundan tashqari moreover deb ketadi. Moreover. Bundan tashqari yana bitta odamga o'xshab yozamiz. Buni tushuning. Odamga o'xshab nima demoqchiman? Kitobiy tilda yozamiz. Londonlik xalqaro bitiruvchilar juda ko'p nimalar bitiruvchilar yillar Londondan edi. Yilning oxirigacha yoki dunyo nima? Davr mobaynida eng ko'p bitirgan o'quvchilar Londonda edi. Qanday bo'ladi? The highest number is figure 4. The highest qarang. Figure 4 degan so'z universal. Foizga ham ketadi, raqamga ham. Number faqat raqamga ketadi. Where the foiz? The highest figure is for international students graduated deymiz. Bitirdi in London. Davr mobaynida. Graduated London in London. London bitirdi throughout the nima? Span. Yillar mobaynida bitirdi. Bu yerda moreover dedik. Highest figure 4 bitirdi. Mana bunaqa odam bu yozishimiz qarang. Decrease increase qilishimiz bu robotcha, lekin buni yozsak ham bo'ladi. Xohlasak eng katta son Londonga tegishli deyishimiz ham mumkin. Yoki shunchaki mana bunaqa desak yanada yaxshi. Tushunsa ketdi. Bu yerda qaysi birini ma'qul? Buni o'zi keyin ham oxirgisi. Zershom? Yo'q. Endi bu osonroq bo'ladi. Faqat chiziq, bar grafda chiziq tortish juda ham muhim. Ya'ni mana bunaqa ko'p kelib qoladi-ku. Bu qanaqasi bo'syapti? Qoraga qarab bo'syaptimi, bunaqasi bo'syaptimi? O'sha chiziq tortish juda ham muhim. Ketdik. Buni qilganmiz. Shuning uchun to'g'risi uyga boshqa top buni introduction yozuvdik. Uyga bergandim. Hozir yozamiz. Qarang. The bar chart shows the percentage of small, medium, large companies. Nimani ko'rsatadi? Kichkina, o'rtacha, katta kompaniyalarni foyda ko'rsatgan. Which use social media for business purposes. Social media ijtimoiy tarmoqni biznes uchun ishlatganlarning miqdorini ko'rsatgan. Qachon? 2012. Qanday o'zgardi? Chiziq tortish demak, qoralar bog'lanadi yoki men 5 tasi bog'lanadi. Buning uchun biz yillarni bir-biriga bog'lab chiqsak bo'ldi. Qarasak, 2012 ma'lum ekan. 2016 ma'lum chiziq ekan. Yillarni bog'lash uchun demak 2012 bilan 16 ni bog'laymiz. Bunaqasiga. O'sganmi? Qarang, bu ham yo'q, qarang, mana 2012-yilda 25 turibdi, keyin 50 bo'lib qolgan. Mana bu 30 dan baland, 50 dan baland, bu ham o'sgan. Mana bu 80 dan past hali o'sgan. Ozgina bo'lsa bu ham o'sgan. Shu holatda demak o'sibdi deymiz. Hech mana bu qoralarni bir-biriga bog'lanadi, chunki qoralar hammasi 2013-yil. Yillarni berilgan yilda Bog'laymiz. Ketdi. The bar graph shows the proportion of sal kreativlik qilamiz. 3 xil turdagi biznes deb qavs qilsa qanday bo'ladi? Show 3 different companies qavsida small, medium, large. Medium and large. Nima qilgan? Which used social media. Social media nima uchun? For a business purposes. Qarang, task to them task writing da so'zni agar biror so'zni masalan purpose o'rniga
boshqa so'z bor. Masalan, aims degan so'z bor. Bu ham qarori. Agar xato ishlatsangiz, masalan, o'zini ishlatgandan ko'ra pastroq ball qo'yadi. Masalan, purpose o'zini yozmadingizda, aims qo'ydingiz, 6 olishingiz kerak joyda 5 qo'yib qo'ying. Umumiy emas, so'zni o'ziga. Lekin purpose o'zi qo'ysangiz, undan da ball beradi. O'shaning uchun sinonimga emas, ma'noga ko'proq ishlaymiz. From 2012 to 2016. Ikkinchi gap kerakmi? Yo'q. Chunki bizga nima turibdi? Proportion. Biz boshida aytib ketdik, bu foiz o'lchanadi dedik. U demak, nima bo'lyapti? Hammasi ko'taryapti. shunday bo'lagan. Overall demak, there was an upward trend o'sish kuzatildi. Nimani foizda? In the percentage of all companies who use social media. There was an upward trend in the percentage of all companies. Qarang, hamma kompaniya demang. Mabdavoni aytish kerak. Kompaniya masalan O'zbekistonda kompaniya bo'lishi mumkin bular, hammasini emas. Ya'ni social mediani biznes uchun ishlatgan kompaniya kerak. Mayli, so'z ko'paysin. Which use social media for business purposes. Nima bo'ladi? Davrlar mobaynida deyishimiz kerak. Nima bo'ladi? Over the period studied. Period o'rganilgan davrda. Ikkinchi gap, qarang. Barchada katta ehtimol bilan siz bizlar o'sishni o'rgandik, endi katta kichikka bo'lishimiz zo'r ketadi. Hamma yilda qarang, hamma yilda eng kattasi qaysi bo'lgan? Hamma qarang. 2012-yilda small business shuncha turibdi. Bu ozgina ko'proq, bu eng kattasi. 2013-yilda qorasi, eng katta qorasi ham large business. 2014da ham eng kattasi. Bunikini. Eng kattasi. 2015da ham shu. Eng katta. Даже 2015 sal pasaygan, lekin bular ham pasaygan. 30da turib, lekin buniki bu eng kattasi. 2016 ham eng kattasi. Aytishim mumkin. Butun davr mobaynida large businessning miqdori bulardan ko'ra kattaroq edi. Bu muhimmi? Muhim deylik. It is also worth mentioning. Aytib o'tish lozimki, qarang, the proportion of and the large companies which is demak shunchaki the proportion of large business figure deymiz. Bu figurasi the proportion. Nima uchun proportion yozdim? Almashtirib ishlating. Birinchi percentage ketadi, proportion of qavsida large business figure balandroq edi. Qarang, edi was balandroq, baland high, roq higher dan ko'ra degan gap ko'ra. Dan ko'ra than bor desangiz, than qaysidan? Than small boshqa turdagi yoki than buni ham figure qilamiz. Then small and yoki small and qilmaymiz. Small ketdi and alohida yozing. Medium businesses business figures. Nima uchun figures bo'ldi? Chunki ikkita yozyapman. Ko'plikda bo'ladi. Figures dan ko'ra balandroq edi. Butun davr mobaynida. Aytamiz. Throughout the takrorlay olasiz, baribir eslab olamiz. Yillar mobaynida, demak, bular miqdori bundan ko'ra kattaroq edi. Kichkinaroq edi, kichkinaroq edi ham yozsang bo'ladi agar shunaqa bo'lib qolsa. Demak, qaradik. Birinchisi ust qilsam bo'lagan, keyin o'yladingiz, katta qarang, buni o'zi bundan baland turibdi har bitta yilda.
har bitta balandtirni o'sha holatda ikkinchi gap sifatida yozsak bo'ladi. Bundan muhim narsa, yangi narsa o'rgandik, solishtirish. Solishtirish eng muhim narsa. Tasvir yozayotganda umuman solishtirsiz bo'lmaydi. Nimadir baland bo'lish kerak, nimadirdan past bo'lish kerak. O'shani yozish juda ham muhim. Fikrimcha overview tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Bunga ham bitta uyasi bitta line graph, bitta pie chart bo'ladi. Video dars ko'rayotganlar tushunarli bo'ladigan umiddan sizlarga ham. Yes fana qilib qo'ysak, hammasi joyida bo'ladi. Bu hali bular o'zgaradi. O'zgaradigan qiyinroq struktura qo'shamiz. It's also worth mentioning ham zo'ri bor, Zen ham zo'ri bor, lekin hozircha basic tushuncha shundan iborat edi. Menga rahmat. Nima bo'ldi? Bir soat. Okay, thank you. Goodbye.